Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Alhamdulillah, Alloh yetkizganiga shukr. Hozir biz Saudiya Arabistonining Madina shahridagi Masjidun Nabaviy, ya'ni suyukli payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni masjidlarida o'tiramiz. Bu masjid payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam tomonidan qurilgan va ular shu yerda uylari bo'lgan, shu yerda yashaganlar va shu yerda dafn qilinganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytadilarki, kimki mana masjidimda bir rakat namoz o'qisa, 1000 rakat namozi savobi beriladi deb marhamat qilganlar. Alloh subhanahu va taolo mana bizga shu yerga kelib namoz o'qib iftorlik qilishlik nasib qildi. Mana bunaqa har bir ro'zadorga mana bunaqa iftorlikni qo'yiladi. Shom namozidan oldin bemalol og'iz ochib jamoat bilan shom namozini o'qish mumkin. Mana zamzam, qatiq, xurmo va mana non. Birodarlar, Alloh haq subhanahu va taolo hammamizga Ramazon oylarini muborak qilsin. Ramazon oylaridan gunohlardan pok holda chiqib olishligimizni o'zi nasib ro'za aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bir jihatdan qarasa, ana sofrahana